Man senga ko'prik emasmanki, sen meni ko'prik qilib, oyoq osti qilib bosib o'tib, otimni sotib, man bu ismimni Alloh bergan ne'matni oqlash uchun mehnat qilaman. Narsalarimni tosh yurgan bolalar nechtasi kelib ketdi. Oyoqqa chiqib olib hokimiyatni eshigini tepar ekan, menga keyin yetib keladi bu narsalar. Men bilmayman, men o'limga iqror bo'lib, taqdirga iqror bo'lib yashayapman. 23 kundan beri jonli ijroni kim qilib beradi? Kampir bo'lib qolgan Yulduz Usmonovani tasavvur qilasizmi? Yo'q. Mansur aka ikkalasi bir-biriga suyanib yurganini. Menimcha juda chirib ketmasak kerak. Qachon sezdingiz shu ayolni sizga kerakligini? O'zi aslida o'z vaqtida boshlash kerak. 7 yozilgan, 7 da boshlash kerak. So'ch Amerikada ham, dunyoning hamma joyida 7 dan 1 minut o'tsa kirgizmaydi konsertga. Boborahim Mashrab bilan juda ruhiyatimiz yaqin. Pishib ketdingiz, qiyinchilikda ham pishdingiz, musofirchilikda ham pishdingiz, Allohga to'qchilikni ham ko'rdingiz, yo'qchilikni ham ko'rdingiz. Allohga Ko'rmaganingiz qolmadi-da. shukr. Nodonlar to'pindan dono qidirmang, ya'ni kesakdan ham jilo qidirmang. Pokiza zaminda unar toza gul, tikanzor ichindan ra'no qidirmang. Yulduz mana shunaqa. Yulduz tanlagan so'zlar xuddi shunaqa. Xuddiki ipga terilgan marjondek, durdek ko'rinadi. Balki shu uchun ham Yulduzni yaxshi ko'rarmiz. Balki shu uchun ham Yulduzni konsertini yil davomida kutarmiz. Assalomu alaykum. Bugun biz ayni paytda Xalqlar do'stligi san'at saroyining sahnasidamiz. Bu sahnaga kimlarni qadami yetmagan, kimlar bu sahnada gullab yashnamagan, kimlar bu sahnani orzu qilmagan, kimlarnidir bu sahna afsuski qabul ham qilmagan. Lekin shunday bir san'atkorlar borki, shunday bir yulduzlar borki, shunday bir xalqning erkatoylari borki, bu sahna ularga hamisha quchog'ini, bag'rini ochadi. Bugun aynan mana shu sahnaga haqiqatdan ham yarashadigan san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova bilan suhbatlashamiz. Siz bilan suhbatlashish shunchaki bo'lmaydi-da suhbatlarimiz. Har safar suhbatdan keyin Yulduz baribir Yulduz deb chiqib ketamizda. Bitta mana emas, deyarli hamma jurnalistlarda shunaqa xulosa qilsa kerak. Yulduz baribir Yulduz. Yillar davomida sahnada qolishingizni, sahnada turib berishingizni asl sababi nima? Mahoratdan tashqari. Buni Mehnatdan tashqari deylik, mehnatkashligingizni hamma biladi. Mehnat, mahorat qilsa kerak hamma ham. Allohni yoqtirganichi? Niyatchi? Niyat. Men bir narsani bildim. Agar men hali bir maktab ochmadim, hali bir anaqa qilmadim, bir narsani bildim. Niyat har ma'noda unumli bo'lgandek, niyatingga qarab deydi Allohim. Juda ham unumli narsa. Agar bu sahnaga yulduz bo'lib kimdandir baland turish uchun chiqayotgan bo'lsang, 3 yil, 5 yil olarsan o'sha narsani, lekin aspara sopining chiqib ketadi. Yerni dipiga deydi, yerni chuqurga kirgizib yuboradi. Kibrlikni yomon ko'radi Alloh. Betga xizmatga chiqish kerak. Xalqqa xizmat, qo'shiq aytish ham bir halovat deydi-yu, topadi. Agar ma'noli qo'shiq bo'lsa. Tinglash ham halovatda, yaxshi qo'shiq. Agar yaxshi qo'shiq bo'lsa, shaytoniy qo'shiqlar ham bor. Bor. Shaytoniy qo'shiqlar ham bor. Shuning uchun juda niyatga bog'liq. Agar sen kimdandir ustun bo'lish uchun chiqayotgan bo'lsang, kimnidir boplash uchun ashlayotgan bo'lsang, kimnidir chaqish uchun ashlayotgan bo'lsang, kimnidir ataylab ozorlash uchun, yomon niyatda ozorlash uchun aytayotgan bo'lsang, o'shanga yarashasini olasan. Ko'taraveradi, uzoq yashayversan. Musobaqalashish kerakmi sahnada? Yo'q. Bu qanaqa qilib? Sendan bo'lmagan narsani nimani musobaqasini qilasan? Sen duput ketganing yo'qki, yo chorsi ketganing yo'qki. Sen musobaqalashgani yo yugurayotganing yo'qki bir hali kim birinchi yetib olishga. Buni ovoz beradi Allohim. Men aytmoqchi bo'lganim, bu ilohiy narsaga nima deb mana shayton ham raqobatlashdi, nima yutdi, nima qozondi. Allohning kalomini aytib, maqsad masalan deylik bir 4-5 ta sevgi haqida, o'yin kulgi haqida, gitara haqida ashlaytarmiz. Lekin orada kerakli og'ir. Mana bu yilgi programmada o'sha jahannam qo'shig'i bor. Yo bu u ashlardan keyin boshimga og'riq kiradi. Eshitishga ham kuch kerak,
Buni aytishga ham kuch kerak. Niyatda. Lekin uni aytmasa bo'ladimi? Ayting. Bugun aytadigan joyi keldida. Buni aytilmasa, biz mana shu ko'r-ko'rona yashashimizda davom etyapmiz. Va bu narsalarga nima deydi? Ko'nib, yuklanib boryapmiz-da. Biz shu narsani yelkamizga yuklanib, ha shu ekan deb ketyapmiz. Aslida unaqa emas. Yana bitta narsa bor, yoshlarga ham bag'ringizni ochasizda. Bugun mana yoningizda qanchadan qancha yoshlar yuribdi. Yoshlarga bag'rimni ochaman. Oladigan oladi maktabini. Bu degani hammasi bo'lib ketadi degani emas. Ko'ryapsiz. Kelib hovli qilib ketib, mana yerda kecha gul terib yurganlar ham ikkita qator she'r yozib, hammani boshini urib yorayotgan ham chiqyapti-da. U nima deya olasiz unga? Uni xatosiga men javob bermayman. O'sha bo'lmasa hammaga o'qiyotgan kitobimni o'qiyapman. Hammaga aytgan narsamni bir xil aytyapman. Kimdir uni to'g'ri qabul qiladi. Kimdir o'ziga hayotda non qilib yeb, birovdan ustun turish uchun, ertaga mahallasida o'zini isbot qilish uchun meni otamni ko'prik qilib, mana undoq qilib yurganlar ham borda. Ana shu iste'molga kiradi u. Men bag'rimni ochishga hammaga bir xil ochaman. Lekin ko'pchilik meni yonimda yurib, men yonida yursam mana undaqa. O'shaning uchun meni hamma sadda deydi, sadda emasman. Men o'tirib nonimni yeb boshqa qilishim mumkin. Kitobimni o'qib berib, nasihatim berishim mumkin. Lekin men hech qachon kerakli narsani, o'zimni ish qurollarimni, o'zimga taalluqli, ishimga taalluqli sirlarimni, masalan, deylik, hech qachon ularda oldida gapirmayman. Bular ko'pchilik tashqaridagi haligi sayoz hofizlar, sayoz muzikantlar, sayoz qayerdan chiqdi bizda bunaqa menejerlik o'qimagan menejerlar. Menejerlar o'qimagan. Maktabi yo'q. Fikr o'g'risi hammasi. Qachon sizlardan fikr chiqadi azizlarim? Anani oldidan haydaldi. Endi bu hozir kelsa, uni sirini menga aytadi deb bir-birini oladi. Asli unaqa emas. Uni siri seni yo'ldan chiqaradi agar olib kelsa. Lekin meni sirimni birov bilmaydi-ki olib kelganini. Meni maktabimni birov bilmaydi-ki. O'zini misol deylik podvalimda o'tirib she'r yozolmagan shoiralarni ko'rdik-ku mana. Said bor, Shahboz dedim, ina keyin anavi Mishayan bor. Uchoq o'tirib, "Hay, o'rgatinglar she'r yozishni" deb. Masalan, deylik, she'r yoz. Qattan sen shuncha she'rni yozyapsan deb bir qatorda yozolmayapsan. Bir qatorgina ya. Shu yillar davomida mana qancha bo'ldi? Yillar o'tib ketdi. Bir qator tuzroq yozilganda oldimda yozilgani bo'lmadi. Qayerdadir borib yozib, attan-battan yumib qolib kelinadi. Shoir odam yurgan joyida ob-havoga qarab ham aytadi. Ilhom kelib qolsa, ilhom Allohdan keladi. U beriladi. U beriladi. Men birovni kamsitish anaqasida aytmayapman. Achchig'im kelgan. Meni g'ashim keladi bunaqa narsalarga. Meni g'ashim keladi. Men senga ko'prik emasmanki, sen meni ko'prik qilib, oyoq osti qilib bosib o'tib, otimni sotib, men bu ismimni Alloh bergan ne'matni oqlash uchun mehnat qilaman. Sen kecha kelib, mana oldimda 4 ta video olib, kitob o'qitib, o'rganyapman deb yig'lab oldimda aytga borib shaytoniy ish qilishlarda meni aloqam yo'q. Men hammaga bir xil o'taman. Kimdir mana shunaqa shaytoniy yo'nalishda yomon niyatli narsasini qiladi, kimdir to'g'ri dars oladi. Masalan, to'g'ri dars olgan o'syapti. Lekin o'syapti deganda faqat moddiy narsaga qaramanglar, ma'naviy o'sgani uzoq yeydi yillarda. Tushunyapsizmi? Faqat Yulduz Usmonovani qo'llandim deb anaqa qilgan o'zini qo'llanadi. Soyangiz keyinmi? Keyinda. Keyinmi soyangiz? Oddiy misol, hammollik deymizmi? Narsalarni tosh yurgan bolalar nechtasi kelib ketdi. Oyoqqa chiqib olib hokimiyatda eshigini tepar ekan, menga keyin yetib keladi bu narsalar. Opani odamiman deb. Opani odamiman deb hokimiyatlarda eshigini tepar ekan, ana yerda qattiq gapirar ekan, anunga opani odamiman deb anuni oyoq osti qilar ekan. Unaqani juda ko'p eshitdim. Ha, u atrofdagilar aytmaydimi? To'xtab tur, opa o'lib qolgan yo'q. Bir og'zim, masalan, eri bor, yordamchisi, menejeri bor. Menga qarang, meni o'zi mana shunaqa odammi deb so'raylar, men sizlarga aytaman. Borib o'ziga yer ajratgani qancha, borib o'ziga biznes qilgani qancha. Ya men ashinchim bo'shataman ishdan. Men birovga qizg'anmayman, lekin buni suv iste'mol deyiladi. Buni javobgarligi bor. Hammollik qilib yurganga ham qilasizlarmi? Azizlarim, masalan, prezidentskiy apparatda ishlayapman deydi, bor yo'g'i bitta borishsa. Lekin prezidentskiy apparatda ishlayapman desa, hamma xalqga paxta qo'yaveradi. Yo'q, bizning xalqimizda ham sal ozgina anaqa bo'lish kerak, ajratishni bilish kerak. Nima karomat ko'rsatdingiz yonida yurib deb so'rash kerak. Qaysi yumushni bajarardingiz? Qaysi yumushni bajarardingiz? Nima qilardingiz? Idish yuvarmidingiz? Salfetka toshirmidingiz? Nima qilardingiz? Yo gullarni olib turarmidingiz? Ya so'rash kerakmi? Yo'qmi? Atrofdan qiziqish kerak-ku. Yo bular haligi jinoyat deyman buni-da. Hali indaqa jinoyatda turib
lekin kriminalda bu. Atrofimda yurib, men o'zim birovga iltimos qilmagan, nega meni kimdir otimmi? Men o'zim umrimda birovga iltimos qilmadim. Qilmayman xudo xolasa. O'zidan boshqasiga muhtoj Ya bo'lmaydi. muhtoj bo'lmayman iloyim. Men bir durra dasturxondagiga durra solib yegan kunlarimiz ham bo'ldi. Yana to'g'rimi hayotim? Ya hech kimdan hech nima so'ramadik. Nimaga endi men bugun anaqa qilishim kerak? Kimdir meni nomimdan yurib so'rash kerak. Men ashinchidan urug' aymog'imni ham qo'llamadimki, Yulduz Usmonovani opasiman deyapsam, ukasiman, akasiman deb ham suiiste'mol qilib, birovni yostig'ini quritmasin deb qaramadim. Qiladi, qarindosh urug'im qiladi. Ya endi bu qarindosh urug'imda hammasi tinib tinchdi bo'ldi, xudo xolasa hammasi jim bo'ldi, o'rgandi desam, yonimdagilar suiiste'mol qilishni boshlayapti. Ana meni soyamdan chiqqandan meni ishdan bo'shatib, yana ishga olishimning sababi shu ko'pini. Bo'lmasam soyamda anaqa olgan, dars olgan ko'p. Ko'karsin, unsin deysiz. Ko'karsin, unsin, olsin. Yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi. Yaxshisi kelib o'ziga darsini olib, sen qattiq gapirganingni ham to'g'ri dars deb qabul qiladi. Nima, men senga yonimga ishga kelyapsanda, oylikka ishlayapsanda, men yordamga bergani ketyapman deydi. Aka, meni pulni o'tkazib yuborasizmi deydi. Yo'q, meni bilmaydi demaylar, hammani bilib o'tiraman. Nafas olishi ham pul yonimda hammasini. Iltimos-da. Lekin hammasini ham sizga Mansur aka sezdirmaydi. O'sha sezdirmaydi. Mana lekin bilib qolaman-da. Ba'g'im so'raysiz, mana bilib qolaman. Men aytmoqchi bo'lganim, keyin men qattiq gapirsam, mendan xafa bo'lib yomonlashni boshlashadi. Azizlarim, sizlar nima qilgan bo'lardinglar? Mana men sizlarga, o'zingizlarga havola. Ну-ка, вот на ваше размышление. Sizlar nima qilgan bo'lardinglar? Sizlarni oyoq osti qilib suv iste'mol qilsa, sen birovdan birov iltimos qilmasdan o'zingni o'zing eplab yashasangda, sana noming bilan borib, men Yulduzga she'r yozib beryapman. Nima programma qilib beryapsan? Bu yerga Rahmatli Halim o'lib ketdi. Programma qiliqsiz qoldimi? Men ham charchab ketaman. Yana fe'liga ham qarayman-da. Hammasi bir-birini o'yadi yana. Rosa qiyin, bilasizmi? Men aytaman, oddiy Yulduz Usmonovani atrofida shu narsa bo'layotgan bo'lsa, men ko'p aytaman-da. Bechora davlat boshlar nima qilyapti ekan deyman, bularda atrofida nima bo'layapti ekan. Ishingni ko'rsat, vazifangni qil. Haqqing yo'q eshiklar tepib kirishga. Hokimiyat, o'zini men umrimda hokimiyatga telefon qilmayman. Ota-onam uchun hatto iltimos qilmaganman. Ular hokimiyatda eshigini xotin-qizlar qo'mitasida yurgan, ha desa Yulduznikida yuribman, anda bo'lyapti, unda bo'lyapti. Hech qanaqa yolg'on yaxshi gaplarni olib borib, menikida ortiqcha gap yo'q. Mana bu darajada ahmoq xotin emasmanki, hamma bilan ichimni to'kib tushib o'tirgan, to'g'risi ham-da. Bular borib Yulduznikidan anoni bildim, ana ovqat, mana o'lgan. Men kitobda o'qib beraman, tushuntirishlarimni beraman, до свидания. Bo'ldi. Men juda bilib gaplashaman hamma bilan. Bular borib yo'q gaplarni ham qo'shchatda gapirib, ular uni keyin kerak qilish uchun to'qib gapiradi. Bularda kirib ishini bitkazadi. Mana shunaqangi fitnachilar juda ham ko'payib ketdi. Ming afsus. Mana shu yerdan to'lib ketgandan gapiryapman. Ko'pchilik bilib bilmay nimaga haydab bordingiz? Nimaga haydamayman? Kecha kelgan hamma bunday qilib muzikantlarning gitarasini ko'tarib yurgan bola, mana oxirgi ishda yurgan sardorim ham o'zi bilan haligi 154 chegarada hammonlik qilib yurgan bolalarga rasmga tushayotsa, yaqinlashma u bu deb menga qarab mushtlashib ketay deydi. Qarada, endi o'sha situatsiyani qaranglar. Bir odam sifatida, Yulduz Usmonova sifatida emas, Bir ayol sifatida. inson sifatida ko'rdim. Men qarab, buni nima muomala dedim. Yaxshi muomala qil dedim. Hali erta kelasan-ku dedi. Yana qarangda, taqdir taqozosi bilan betdan haydaldi, ketkizilmadi, haydaldi. Keyin yana yalinib keluvdi, до свидания deyildi. Chunki ketayotganda ogohlantiriladi. Qaytib kelingan olinmaydi deyiladi. Men bitta narsani bildim. Nechtasi qaytib kelsa, yana baribir o'sha qilib qo'ygan joyini bosaverar ekan. Inson zoti shunaqa ekan. Fe'lini gendi bor degan anaqasini unutmas ekansiz. Qilgan ishini qilar ekan. Tavbasini Alloh bilib ilonga oyoq bermas ekan. Tavba qildim. Qildim. Subhanallohda. Bu Alloh o'zi bilib bermas ekan. Shuning uchun o'sha bir odam ko'karmayaptimi? Uni ko'kartiraman deb qo'ldan chiqarmang. Yo'q, kirmagan teshiga eshitmagan gapim qolmadi orqasidan. Uyat. Atga san'atkorning oldiga borib, kecha yomonlab kelgan san'atkorlarning oldida o'tirnoy yesa, kechagida biz kuldik endi hazil qilib. Kecha qanaqa qilib bunaqangi gap toshi yomonlab yurgan odamlar bilan nimada o'tiryapti ekan deb. Unaqa desang, o'shalarga ham qoyil qolmaysan-da. Sen qanaqa qilib haligi yomonlaverasizlar, bir-birlaringni o'tiraverasizlar, turaverasizlar. Samouvajение degan narsa yo'qmi? O'zingni hurmat qil. O'zingni hurmat qil.
Va lekin meni oldimdan ketgan odam faqat meni suv iste'mol qilganda ketadi. Meni suv iste'mol qilsa bilib qolsam kechirmayman. Men o'zim iltimos qilmagan. Nima uchun hokimiyatda bechora men qilsa yulduz uchun qiladi. Yulduz uchun qilyapman deb o'ylaydi. Ertaga bir ishimga yordam beradi deb umid qilib qoladi. Menga kelgan aytildi. Eshikdan ashnaqa qilib olib kiriladigan bo'lib qolgan. Ko'chadan kelgan odam bunaqa qilaversa, o'zidagi bilimni hurmat qilib chaqirsang, gap bo'lishi mumkin emas. O'zidagi bir urf-odati uchun, bilmayman, bir odobi uchun agar bo'lsa o'sha odob, ya boshqasi uchun chaqirsang, unga gap bo'lishi mumkin emas. Nima bilan nafas olib, nima bilan yotdi, nima bilan turilyapti. Hammasini tekshirib, innay keyin gaplashish kerak. Men bilmayman, mana oldimda voy opajonim, voy unday emas, opajonim bilasizmi, men yig'layman o'qisangiz, xudodan gapirsangiz men yig'layman deganlar nechtasi kirib olib oyog'ini uchiga ko'rsatyapti odamlarni. Men xafaman. Men bugun atrofimdagida ko'pidan xafaman. Mana oldimda bir xil gap ko'chaga chiqsa kibr, ya nimaga men qilmagan narsani sizlar qilyapsizlar. Bu meni yuzimda, meni yonimda ishlagan odam mendan ko'radi. Men borim bilan yashayapman, sen ham boring bilan yasha. Hurmatni qozonish kerak. U olinmaydi. Надо заслужить deydi-yu. Уважение надо заслужить. Va shunchadan keyin ham kibrlik bor-ku, kibr baland bo'lib ketgan. Chunki odamlarda aldab kuni o'tgan-ku. Endi shuncha qilgan xatolar menda bo'lmasa ham mayli edi. Turibdi, hamma spiska qilib qo'ydim. Kelgan kuni shunday betiga ko'rsataman deb. Kibr bor. Kechirilgan boshi haliga kechiradi, egilgan bo'yinda. Qilich kesmaydi, egilgan boshi. Va lekin bularchi kechirim ham so'ramaydi. O'zini zvizda yasab olgan, kechib pirashki sotib yurgan kunlar esdan chiqdi azizim. Buni uyati yo'q. Lekin pirashki sotgan odam men kechaginda injener bo'lganman desa, kechirilmaydi. Sen injenerlikni eplolmaysan. Sen xamirdan gapir, qozon, hurmat. Sen xamirning ichidagi qiymasidan gapir, hurmat qozon. Men kasbni katta kichigi yo'q. tushunyapsizmi? Va lekin sen birdaniga o'zingdan hazar qilib, u uyalga kelmaydi. Sen o'zingni o'tmishingdan hazar qilyapsan. Bugun o'zingdan oliyjanob ziyoli yasama. O'qimishli bo'lish kerak. Hayotdan to'g'ri dars chiqargan ham ziyoli bo'ladi, agar to'g'ri dars chiqarsa. Va lekin men endichi gapiraman desam gap ko'pda, oldimga bir odamni olib kelish uchun ham pul olib kelganlar bo'ladi. Har shunda shunaqa qildi. Ko'zim bilan ko'rmasam ham mayli edi. Pul olib. Nimaga pul beryapsiz debman. Siz oldingizga olib kelish uchun mendan pul $200 oldimda berdi. O'shanda. O'shandan keyin ham kechirib mayli yozib yursin she'rni xato qildi. Ana undan keyin asha xato menda ham bo'ldi-da. Shuni kechirmaslik kerak edi o'shanda. O'shanda kechirmaslik kerak edi. Mana oldimga odam olib kelish uchun pul olib, sizlar nima qilyapsizlar? Men nimaman? Bu bilasizmi qanaqa bu? Ham gunoh, ham я не знаю, это непростительные вещи. Bu men bu narsadan nafrat qilaman. Bu narsadan hech kechiriladigan joyi yo'q buni. Bugun mazza qilib dam olinglar, men bugun sizlarga xizmatinglardaman. yildan beri shu 1,5 yildan har yili o'zing olib bordinglar. Endi qiziqchilarimiz ham bor, ko'p emas bor qiziqchilarimiz ham. Endi bilmadim shularni orasida meni tanlab har yili o'zlari shuni xohlaydilar, shukur olib borsin, shukr bo'lsin deb. Bu tomondan xursand bo'lamiz endi. O'zbekiston xalq artisti bizani primadonnamiz endi. Optikam rahmatlidan keyin faqat shukur bo'lsin, boshqa kerak emas deb. Har yili o'zlari yetarli shu o'zing olib borgan. Shu mana 20 kunlab 2017-yildan beri birgamizda har yili konsertda shu band qildirib qo'yadilar, o'zing ham bilasan deb. Endi bilmadim, endi qo'ygan so'z ustalari ham yaxshi hammariga bir-biridan. Balki mari aytadi, odam jinchiniga o'tiradi deydi-yu. Shu o'zlari yoqtirib qo'yganlar, shunga har yili o'zlari boshqa hech kim almashtirmagan. Boshqalar ham chiqib ko'rsin deb taklif berishsa, lekin o'zlari ya shukr bo'lsin, boshqasi kerak emas deb aytadi.
shu kechqurun uxlamaysizmi dasturi. Shu dasturda Dilshod Yulzapaga aytdilar, bu yil konsertingiz men olib boraman deb. Hazil bilan aytdilar. Lekin bu ham qaysidir ma'noda chin bo'lishi mumkin. Usmonovani konsertini kim olib borishni xohlamaydi? Sinsinat uyg'onamiz, Sinsinat uyg'onamiz. Mansurbek qayerda? Konsertimizga boshqa shukurda olmayman, siz olib ketaman. Общий shu gapni ko'rib deydaman o'rtoqlar. Mansur akam faqat burchak yuraveradi. 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74 faqat burchak 67, 68, 69. Dada joy. Bunday qo'yinglar. Dada hayotim hamma joyda. 67, 68. Lekin o'shanda o'ylab qoldim, o'zgararmikan deb. O'zgarmadi. O'zgargani endi o'shanda shunaqadir hamma gapirdi, lekin u o'sha paytda hazillashib ketdilar shekilli, ham bilmadim endi. Chunki Dilshod o'sha paytda chiroyli kuldirgan ekan. Mansur hazillashib shuni aytgan, lekin men o'yladim, lekin shunaqa bo'lsa kerak desam, yo'q, Shukurdan boshqasi kerak emas menga hech kim. O'zi bo'lsin. Endi sababiki Yulduz opani muxlislari bir 80-90% ayollar, ya'ni ko'ryapsiz, hammasi hojonalar, opa-singillar, ayollar erkaklar juda ham kam. Balkim shungadir bu ayollarni onaxonlarning oldiga endi chiqib, misol uchun bir bachkanalik yoki bir qo'pol narsalar yoki qog'ozga o'ralgan hazillar qilish mumkin emas-da, chunki ayollar o'tirdi onaxonda. Qiziqchilik o'zini konserti bo'lganda u boshqa erkaklar bo'ladi. O'shanda ham to'g'ri, endi juda oshirib olish kerak emas bachkanalik. Endi hozir ko'rib gapirsa hisob, lekin bu konsertda, Yulduz opani konsertlarida ko'pchilik ayollar hammasi juda bir Yulduzxonni yaxshi ko'radigan, sevadigan. Endi o'sha yerda qo'pollik qilib qo'ysangiz yoki bir qanaqadir bir bachkanalik bir so'zda gapirib qo'ysangiz to'g'ri kelmaydi. Chunki hammasi ko'pchiligi faqat onaxonlar, opa-singillardan iborat. Ilohim yurtimiz gullab yashab yursin. Bizani ko'rolmaydiganlar ilohim befarzand o'tsin ilohim. Eng zo'r niyatda ko'rolmaydiganlar nima yo'q, tavba qilin deysiz. Yaxshi-da, bizdan ko'rolmaydigan befarzand bo'lsa o'zi o'lib ketaveradi. Nima yomonmi shu narsa? Sizga yoqmadimi shu? Shuning uchun yaxshilik bo'laversin. Muxlislar Yulduz o'zini yaxshi ko'radi. Men ham sal cho'zib yuborsam, cho'zib yubormayman, o'zlari endi tayyormiz deb qo'shadi televizorga. To'g'ri kiyinib, o'zlari bir piyola choy ichgunlariga qadar chiqib ozgina bir chalg'ib turamiz. Shundan keyin sekin yana chaqirib, yana davom ettirib ketaveramiz. Har yil konsert. Va har yil konsertda hayrat bor, har yil sog'inch bor. Repertuar masalasini qachondan boshlab o'ylaysiz konsertgacha bo'lgan vaqtda? Ishonasiz, mana shu konsert o'tadi, 1 oy, 1,5 oydan keyin boshlanadi bizda. Repertuar boshlanadi, prezentatsiyalar boshlanadi. Biz hozir yaxshi yo'lga qo'yib oldik. Prezentatsiyalar qilib, xalq qaysi qo'shiqda nima qanday qabul qilyapti, nimalar kerak. Men bitta narsa aytaman. Xalqimizni hali buzilmaganini qatdan bilsa bo'ladi, bilasizmi? Buzilgan tarafi bor, lekin tez yo'liga tushib oladi. Achchiqni qattiq qabul qiladi, achchiq gapni. Va lekin tez xulosa chiqarib joyiga tushadi. Xalqimiz xulosani tez qiladi. O'ylab xulosa qiladi lekin. Mana Jahannam qo'shig'iga ko'rdingiz. Mana fohishalar haqida gapirganda ham, turmush o'rtoqlar haqida gapirganda ham achchig'i keladi va lekin to'g'ri fikr qilib, achchig'i kelsa ham to'g'ri xulosa qila oladi. Xalqimizda deyarli ko'pi shunaqa, hammasi deya olmayman. Siz mana shu obro'yingiz bilan tinchgina yashab, ijodingizni qilib yursangiz ham kuningizni ko'rasiz, to'yingizni ham olaverasiz. Nimaga yana o'zingiz ustida ishlayverasiz? Men bunaqa programma qila olmayman agar ishlamasam. Ishlashdan nimaga? Masalan, menimcha-da, o'tgan yilgi qo'shiqlaringizni bu yil aytsangiz ham tomoshabin keladi. Bilaman, keladi. Va lekin hozir jamiyatimizni balkim qo'shiqlar bilan doktorlik qilayotgandirman. U ham bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Ona bilan qancha qalbi yangiladi. Qancha qalblar yangilanyapti. Qancha xatolar to'g'rilanyapti. Qancha mana hozir shu qo'shiqlar, baxtlilar haqida qo'shiqlar aytdik. Undan oldin bir intervyular bo'ldi. O'sha onani ham aytayapman, tushuntirish berib. Yoshlarning ichida yurib gaplar, xalqning ichida yurmasam, kundan kunga dard boshqa bo'lyapti, bilasizmi? Интересный fakt есть. Oldin dardlar ham zamonga moslash vaqti. Ajoyib. Topilmaydi. Maktabda o'qib yurganimizda filmda ijro etilgan qo'shiq. Biz kinoteatrga chiqib, u paytda klub deyilardi. Klubga chiqib o'sha filmni ko'rganmiz va o'sha qo'shiq yangragan o'sha filmda tojik aktrisasi rol ijro etgan Atlas Ko'ylakda. Mendan so'ralmasdi u paytda. O'sha paytda ham so'ralmas edi.
qo'shiqlarni olib ijro etilaveradi. Avtorskiy prava yo'q-ki. Hmm. Bo'lmagan yo'q, bo'lmasa ham kerak bizda. Avtorskiy pravalar bo'lganda biz bilgan bo'lardik. Qo'shiqlarni olib ishlatib. Demak, undan bexabar bo'lgansiz u qo'shiq Men u ishlatilgan. unaqa ishlatamiz degan ishlataveringlar deganman, kinoni chiqarishgan ko'rmagan ekanman u kinoni. Lekin qarang, o'shanda kino olingan ekan, to'palan qilib anaqa qilganimizda kino olinmasdi. Lekin o'sha kino bilan ko'pchilikda xayolda qolgan. Ko'ryapsizmi? Hamma narsa pulga taqalmas ekan-ku baribir. Ko'ryapsizmi? Ijod bu boshqa Qo'shiqlar masalada. qolibdi mana tarixda. Zato kino stali. Avlodlardan avlodlarga meros qoladigan ashulalar qanaqa yaraladi sizda? Savolim shunaqa, auditoriya bilan hisoblashib yaratasizmi yoki o'zingiz bilan o'zingiz hisoblashasiz? Auditoriya bilan hisoblashaman. Auditoriya bilan bularni dardiga qarayman, bularni vaziyatiga qarayman, keyin mendagi fikrlarga qarayman. O'rtaga tashlab nima to'g'ri, imkon qadar o'rtaga tashlashga harakat qilaman. O'z-o'zimdan yoza olmayman. Yo'q, bab o'zingizniki ko'proq bo'lsa kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. Kechinmalaringiz. Kechinmalar o'zimniki katta, lekin o'zimniki bo'lganda o'zimniki deb beraman. Lekin xalqqa kerak bo'lgan narsani beryapman. Siz xalqdan o'zingiz istagan energiyani olayapsizmi? Olyapman, noto'g'ri olmayapman desam. Bir xil paytda yillar davomida bir xil paytda charchab ketganimni his qilaman. Bir xil paytda xafa bo'lib ketaman, bilib bilmay elakka solib elaydi. Lekin vaqt ko'rsatadi deyman. Xuddi aytgandek vaqt ko'rsatyapti. Chunki men haqiqat meniki emaski, sizniki emaski, haqiqat Allohniki. San'atkor xalqdan qarzdormi? Umumiy olganda. Men o'ylayman. Ma'naviy jihatdan aytyapman, moddiy jihatdan aytmayapman. Yo'q. Ma'naviy jihatdan albatta. Seni eshitmasak, bu xalq bo'lmasa sen ham yo'qsan-ku. Albatta qarzdorsan-da. Seni yana qarsak cholib, yana erkalatib, yana oshini nonini berib, to'yga chaqirib, yuksaklarga olib chiqadi. Sen yana tepadan qarashga harakat qilasan. Yo'q, unutma. Xalqdan qarzdormiz. Shu kim bo'lasisan sen? Siz O'zbekistonning bolasi, o'zbekning bolasi deymiz. Albatta, men qarzdor deb bilaman. Yulduz Usmonovani bugun nima hayratga soladi san'atda? Meni hayratga solayotgan narsa hech dars chiqarolmadi. Qora piarni ustida qilib hech narsa bo'lmayapti. Baribir qora piarda turib boshqa bir o'zini ustida ishlab rivojlanmaganlarga hayrat soladi. Ijodda. Menga обязаны любить degan fikrda yashayotgan san'atkorlarimiz bor. Men nomim bor. Deydi. Никто никого не обязан слушать. Shan bo'lmasang, Tojikistonda tasnab kelishlar farqi yo'q. Qalbi musiqa xohlasa. Menimcha biz avvalolloh qolaversa xalqimizga qarzdormiz. Hayajon bormi hali? Ha, bu hayajon, qo'rquv hayajon bor. Sizda-ya? Ha. Qaltirab chiqaman boshida. Hozir endi qilib qo'yib yubordi. Birinchi 5-6 kun yomon bo'ldim. Hayajondan nima? Lekin hech kim ishonmaydi, Yulduz Usmonova hayajonlanadi. O tilim aylanmay qoladi. Ashula deb. Tilingiz aylanmaganda shuncha gapirasiz sahnada. Yo'q, ashula paytda programmani topshirayotganda bir xil so'zlar adashib bo'lib qolaman. Anaqa bo'lib qolaman, hayajon bosadi. Bildirmaslikka harakat qilaman. Bildirmaslikka. Endi hozir yaxshida, endi buyuram, endi bo'ldi. Bu konsertni kim bo'lmasa tashkil qila olmaysiz. Mansurjon bo'lmasa tashkil qila olmayman. Yo'q. Buni Mansurjon mehr berib, bunaqa san'atni, senga Xudo bergan san'atni bunday emas, bunday ko'rsatish kerak, chiroyli qilish kerak. Juda ham rejissyorskiy kuchlik. Juda ham organizatorskiy kuchlik. Lekin hammaga ishlanmaydi. Turkiyada ham ishlaganda bu narsani o'zi ham kinoshnik-ku. Juda ham kuchlik, lekin ishlaydi o'zini ustida. Turkiyadan, Rossiyadan so'ramagani qolmadi, Xitoydan so'ramagani qolmadi. Nima hozir deb o'rta degan. Hech kimga bermaysiz. Hech kimga bermaysiz. Как продюсера никому не отдать. А как муж он меня любит. Я его люблю. Bu boshqa narsa. Lekin как продюсер men. Lekin bir qilib aytaman, boshqalardan konsert qilib yetadi, bizniki o'zimizga yetadi xotin deb qo'yadi. Bizda bir kuch bor. Bizda Hasan organizator bor, haligi Hasan Dikor. Mana Zokir aka bor. Mana yillar davomida birga ishlaydigan komanda. Zokir aka Drujbada ishlasa, ishlamasa, men Drujbada ham ishlamayapti. Lekin bizning komandada yildan yilga keladi, ketadi. Zokir aka ham dinozavr paytdan beri bor o'zi. Dinozavr odam. O'sha bizni guruh deydimi, bizni komanda. Bizni komandada o'zini ishini bilib qilgan qolaveradi yillar davomida. Tarixlarda qolaveradi.
ayni paytda sizga kim kerak? Kimni mehriga, kimni e'tiboriga muhtojsiz? Bo'ladi-ku baribir bir ayol sifatida. Man birovni mehriga zor emasligimni bildim. Er-xotin bir-birimizga kerak biz. Aslo va aslo bolalarnikini demayman. Hech. Menimcha hammaga bolalarga kerak emas. Eson bo'lsin. Sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin, eson bo'lsin deydi. Er-xotin bir-birimizga kerakmiz va birovni mehriga zor bo'lmasligi uchun 5 vaqt namozida, ibodatiga, Allohning ipida bo'lsa, hech kim mehriga zor bo'lmaydi. Men mana shunday erimni ham Alloh berib qo'yibdi. Shukr qilaman Alloh. Men bu odamga rahmat deyman, Allohga shukr qilaman bu odam borligiga. Va Allohga shukronama aytishga harakat qilaman va qo'rqaman o'zi berganda o'zi olmasin. Men Allohning mehridan, Allohning e'tiboridan qolib ketishlikdan qo'rqaman. Allohdan so'rayman, aytaman, ipini ushadim, qo'yib yuborma meni ham Allohim deb so'rayman. Shunaqa. Kuchli ayol bo'lish qiyin. Qiyin. Siz kuchli ayolsiz. Lekin kuchli ayol bo'lasan, agar sen ko'nib yashasang qiyinchiligiga ham boshqasiga ham erkinsan. Sen erkinsan. Sen birovga anaqa emassan-da. Siz hozir ozgina ojizaligingiz sezilib qolgan shu Mansur aka yoningizda bo'lgandan beri. Ayolligim bilib qolaman. O'zingiz sezasizmi shuni? Bu yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi-ku, yukimni ko'taryapti-da. Bir paytda o'zim oldin borib to'plan qilib hal qilib kelardim. Hozir hayotimni shikoyat qilib qolaman. Kuchim yo'qligini bilaman. Endi-chi odam yoshi o'tgan sari bezillab qolar ekan, bezor bo'lar ekansan, ha deb. Ya aytdim-ku, yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi. Ha do'st bo'lsin, ha oila bo'lsin, ha qo'ni-qo'shni bo'lsin, ha boshqa bo'lsin. Nima deydi? Keyin charchab qolar ekansan, haligi gap o'qimasa, gap tushunmasa, edirkansan. Oldin bilmas edim, qilsa bo'ladi deb urinardim. Hozir bir narsani bildim. Urinma. Bo'lmas ekan. Fitratidagi narsani qilib qo'yar ekan. Xohlasa, xohlamasa o'zi biladi. Xudoyim biladi. 90 yosh, 100 yosh. Men bilmayman, men o'limga iqror bo'lib, taqdirga iqror bo'lib yashayapman hozir. O'limga iqrorlik alhamdulillah musulmonmiz, hammamiz bu narsani Agar bilamiz. yo'q. Lekin men aytmoqchi bo'lgan savol. Kampir bo'lib qolgan Yulduz Usmonovani tasavvur qilasizmi? Yo'q. Mansur aka ikkalasi bir-biriga suyanib yurganini. Menimcha juda chirib ketmasak kerak. Bilmayman, bu temp bilan, bu hayotni to'lqini bilan vallohu alam yurak ham chidash berish kerak-da, yurak ham dosh berish kerak. Bizni xo'jayinning ham nagrushkasi juda katta. Bir paytda ikkimiz o'rtamizdan olovlar chiqib ketadi. Chidalmay ketamiz ishlarning orqasidan. Va lekin bu ishsiz ham bo'lmaydi. Shu ishimiz bilan kuyib, yonib yashaymiz. Alloh umr bersa yashayveramiz, lekin hech tasavvur qila olmayman. Oyingizlarga o'xshagan bir fayzli bir holatda tasavvur qilaman sizni. Onangizlar juda fayzli. Onam juda Juda, fayzli. juda. Lekin men agar so'raganingizga bir paytda anaqa qilaman. Xudo xolasa 80 ga chiqqanda ham pardalarimni o'zim yuvib, dazmolimni o'zim qilib, hech kim yaqinlashtirmay o'zim ishimni o'zim qiladigan zahar kampir bo'lsam kerak. O'zim ishimni o'zim qilishni yaxshi ko'raman. Oshxonaga kirsam kirma deyman, bir ish qilayotgan bo'lsam tegma deyman. Ash xarakter bor menda. Ashnaqa kampir bo'lsam kerak. O'zim qilaman. Unda yaxshi kampir bo'larkansiz. Zahar kampir deyilmaydi unaqa kampirlar. Yaxshi kampir, chaqqon Ali kampir mo'min deyiladi. bo'lamayli, qilib beraverdim. Kuni o'tirmayman-da, o'zim qo'limni tiqib o'tiraman-da o'sha ishlarga. Birinchi marta shu drujbaga kirib kelgan kuningizni hozir eslaylik. San'atkor bo'lib sahnaga chiqqan kuningizni. Oyitlarda yurardim. Nechinchi yilda edi? Men bilasizmi, juda erta kirganman. Qizimni tuqqanimda Alsan Sergeyevich degan bo'lardi. O'sha Nasib Abdullayevning konsertini qilganda "Nada prийти сделать" desa, undan oldindan kirganman. Qiziqchilar konsert berardi, orada biz konsert berardik. Mana hozir qiziqchilar chiqib gapiryapti-yu, o'shalarga o'xshab biz ashula aytardik-da. Obid, Mirzalar konsert berardi. Orasida biz chiqib konsert berardik. Ya'ni ashula aytardik. Keyin biz ashula aytib, ular chiqadigan bo'ldi-da. Mashitlarda yurardim, Rashid Galich bo'lardi. Kepkalarda kirib, anaqa qilardi. O'ylaganmisiz o'shanda 30 kunlab konsert beraman? Men bilardim. Это что такое на шапке deganda yulduz rasmini toshlardan tikib kelibman manatga. Это что такое o'zi? Это звезда deganman, hech esimdan chiqmaydi. Hali o'shanda ham haligi o'ziga uverni bo'lib kelib. Alloh bildirib qo'yar ekanda.
Ko'ngilga Bo'lsam, sig'ib qo'yarkan. bundaqa beretkanni kiyib yulduzdan tosh tikib kelamanmi? От скромности не lopnешь deydi-yu. Yoshaganman. Bola ekanman shekilli o'sha paytda. Kecha Obid aka bilan videoyingizni ko'rib qoldim. 80 ga chiqqanda sanikiman degan videoyingiz internetda tarqaldi. Obidjon Asomov. Menga qara endi. Buni o'ylaganda qara, shuncha odam qarab turibdi. Hozir xotin bo'lsak, pul ham bitta kassaga tushardi. Shu ko'pchilik oldida xatlatib qo'ya qolaylik. Pul bitib qolsa, sandaching tezroq bitib qoladi. Men o'ylaymanki, o'rtog'im har yili menimcha 80 ga kirganimda ham shu yulduzga bitta yetishmadim degan armonda ketsa kerak. Lekin men muxlislarning oldida va'da qilaman, o'lmasam 85 yoshda. 85 yoshimda men saniki. Unda foydasi yo'q. Umuman men hozir Obid akani, Mirza akani esladingiz-ku, shunga eslayapman-da. Siz so'z ustalari bilan yaxshi chiqishasiz. Konsertlaringiz mana Obid aka Asomov olib bordilar, Mirzabek Xolmedov olib bordilar va yana bugun Shukur aka bilan ishlayapsiz-da. Bularda bilasizmi, baribirchi boshqa-boshqada kasbimiz, g'ayrlik yo'q-da. Haligi bir ko'rolmaslik, bir haligi bir-birini chaqishlik yo'q. Erkak bo'lgani uchun. Endi unda o'ylab qo'ysa, Zaylobin aka bilan boshlaganimda, Gavhar opa ona qilganda sahnaga Zaylobin akalar bilan chiqib, haligi Sverdlovsk konsert zalida Marlon handasida chiqib Zaylobin aka bilan askiya ham qilganman-da. Askiyachi hamsiz siz. Marg'ilondan bo'lganingizdan keyin askiya ham qilasizda endi. Yo'q chiqdi, kichkinagina qilib. Mondaqa desam, mondaqa. Katta ishlar, endi u katta ishlar mayli boshqa, u katta qo'shiqlar aytadi, katta ishlar deydi. Zokir aka ensiklopediya hammasini biladi. Ishora qilyaptilar, mana rejissyorimiz keling, Zokir aka, eslaysiz ham? Keling. To'xtang, mikrofon beraman. Taryelkada ashlayotganlarni ko'rganmisiz? Videosini ko'rdim. Videosini ko'rgansiz. Jonli ko'rishingiz kerak edi, nolalarni ko'rishingiz kerak edi. Qarang, 40 yildan ortiq hali ham jonli ijro qiladi. Birinchi ijrolari Chang taronalar degan ko'rsatuv bo'lgan. Ahmadjon Odilov degan ustozimiz bo'lardilar. Tanavor aytganlar. O'sha kuni televizorga birinchi chiqishlari ekan, uyga telefon qilgani ketganlarda oilariga. Trakka kech qolganlar. Ko'rmasdan keyin efirga berganmiz. Nimaga kech qoldingiz desak, onamga telefon qiluvdim, bugun birinchi televizorga chiqishimiz deganlarda mendan shundoq boshimdan o'tdi-da, chiqib ketganlar. Birinchi ijro jonlida bo'lib, mana hozir shu paytgacha. Kim aytadi 20 kun, bugun 23-konsertimiz. 23 kundan beri jonli ijroni kim qilib beradi? Bu maktab-ku. Hozir qarisan, qarimaydi bu kishi. Buni yoshida buni yoshida bu shijoat bilan ishlash uchun mana shu turmush o'rtoqlari turmaganida yonida, mana shunaqa prodyuser bo'lmaganda, bu ijrolar qayerda deysiz? Bu shijoat. Shuning uchun 80 ga chiqishlarini ko'rish xohlayman. 100 ga chiqishlaringizni ko'rish shuning uchun xohlayman. sog' bo'linglar, sog' bo'ling. Sog' bo'linglar hammanglar. Rahmat Zokir aka, umringiz uzun bo'lsin sizga. Birligimiz ko'tarilsin. Sog' bo'linglar. Rosa ishora qilishyapti. Hozir konsert boshlanadi. Boshqa konsert boshlanadi. Yo'l aka yana savollar berib yuraveraman, maylimi? Mayli, men kirib chiqay. Bo'ldi. Konsert boshlangandan beri sizni ushlay olmaymiz. Shukur aka sahnaga chiqqanda men bilan gaplashasan dedingiz. Shukur aka sahnaga chiqishini poyladim. Bizda necha minut vaqt bor? 6 minut bor hozir. 6 minut vaqt bor. 6 minut vaqt 6 minut vaqt bor. Har yili konsert qilish chetdan qaraganda oson va qaysidir ma'noda daromadli. Har holda 20 kun konsert maza qilishadi. Qarzi ochilyapti. Hozir yo'qotamiz. Har xil pozitsiya bo'ladi. Endi erta yulduz bizga yozib qo'yibdi, tayyormiz deydimi, bo'ldi, Shukur aka to'xtatish kerak-da, ekranda chiqyapti. Biz uni ko'rmay qolamiz.
paytlar suhbatda aytgandingiz, bitta kostyumni, bitta ko'ylakni bitta rus ayoli juda tez tikib bergandi Nastaringa. Nadejda Churadayeva. Ashulachi edi o'zi ham. Gitara chala ashula aytardi. Mama degan bir boshqacha ashula aytardi u. Romanslar aytardi. Shu ayol qo'li gul chevar edi, ko'ylak tikib bergan. Bog'imda nastarim bor, gullaydi har yilgi bahor. Nastarim guli mayda, bunda gul bordir qayda. Bu paytda unaqa materiallar yo'q. Afg'onistondan biryoshkadan topish kerak, boshqa qilish kerak. Amallab tikib bergan mana shu Xalqlar do'stligi saroyi. Tili bo'lsa gapirsa, bir on qaytilsa. Mana shu yerda o'sha paytda ham pollar teshik ekanda, tekizmas ekan shekilli hozir. Aytganingizga esimga tushdi. Kecha endi polni so'kdim. Tovonim kirib qolgan. Anaqaga. Boshna. Oyoq kiyim yechib yuborib, bitta oyog'im yalang'oq, bitta oyog'imda turib shunaqa qilayotganman. Situatsiyadan chiqib ketish o'shanda ham bo'lganda. Eng og'ir kunlarni qanaqa eslaysiz opa bilan o'tgan? Shu Turkiyada qiyinchiliklar bo'lgan. Endi o'ziga yarasha juda katta qiyinchiliklar bo'lgan. Endi aslida intrigalar ko'payib ketib qolyapti. Chunki Instagramlar manda-yu, shu odamlar bir narsa yig'aydi, odam tushunmasdan gapirib, mana shunaqa narsalar ko'p bo'ladi. Men bu yaqinda bo'lgan voqealar, bu yerda misol uchun nalogdan gapirayotgan bo'lsa, yuzipez immun o'zini uchun gapirmayapti. Inson menga nalog qo'yildimi? Mani narxim 2000 bo'lsa, 2500 bo'ladi. Bu xalqqa tegadi deyapti. Maqsadda. Bu farqi yo'q san'atkorga misol. Biz ham nalog to'laymiz, men 2 milliarddan oshib pul to'layman konsertimda. 2 milliard u to'lanadi undan. San'atkor nalog to'lamaydigan gap yo'q. Просто Yultepesga noto'g'ri informatsiya berganki, uni nalog qo'ydi. Emotsiya kuchli bo'lgan. Emotsiya kuchli bo'lganda, chunki kelayotganda уже mashinaning ichida atmosfera men bo'lmagan. Atmosfera boshqa bo'lganda, tushunyapsizmi? Boshqacha tushuntirib kelishgan. Bo'lmasa Yultepes nalog to'lamaydigan odam emas, to'laydi. Imенно biz to'laymiz. Men ishda bilan 2 milliard bir to'ladim. Konsertni to'layman-da, chunki ofitsial menda hammasi через banka, через hammasi ketadi. Nalog to'lanadi. Nalogdan hech kim qocha olmaydi. Item bo'lib, tovuq ferma nalogi bor. Bizda ko'p narsa nalog to'laydi. Yultepesda nalog to'laydigan odam yo'q deb qarasangiz. O, san'atkorlar nalog to'layotgan ekan deb baqirib chiqarib. To'laydi-da, nima to'lamaymiz? Biz ham to'layapmiz. Endi uni olib turib, kesib, bir narsalar qilishib, odam yomon ko'rsatish. Hali ularga ham rahmat. Konsertdan oldin qilib berishdi. 23 kunlik konsert, salkam 1 oylik deylik konsert va hammaning nazarida juda chiroyli, hashamatli, kutilgan, sog'inilgan va daromadli deb o'ylashadi. Va bu tabiiy bunaqa o'ylash tashqaridan qaraganda shunaqa xulosa. Ichkarida vaziyat qanaqa? Ichkarida vaziyat o'zi bilasiz qanaqa ahvol. Hammani bitta joyga yig'ish o'zi bir katta muammo. O'yinchilar uni hammasini o'zini muammosi bor. Sahnani arkasi boshqa dunyo, oldi boshqa dunyo. O'tirib ketadi, konsert bo'lib ketishi mumkin, lekin arkada juda katta ishlar bo'ladi. O'zini qiyinchiliklari bor. Oilaviy munosabatlar o'z yo'liga. O'sha do'stona munosabatlar ham, oilaviy munosabatlar ham o'z yo'liga, lekin sahna bu sahna, ish bu ish. Qanaqa talablarni qo'yasiz O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovani oldiga, prodyuser va rejissor sifatida? Talabim qanday? Unga chunki talab ham qo'yib bo'lmaydi. Chunki mikrofonni qo'liga oldim, o'zining talabi o'zida bo'ladi. Jonli bo'lgandan keyin buni aytmang, buni gapirmang deya olmaysiz. Chunki u yo'q, liboslar bor. Liboslar endi liboslar o'zlari qiladi. Endi o'z liboslargacha biz yetib bora olmaymiz. Biz aslida texnik ishlar, organizatsiyalar, mana bu tashkiliy ishlar hammasini harakat qilamiz. Shu o'zi bilmaydi nima bo'layotganini, lekin harakat qilamiz shu eng yaxshisini qilishga. Hamma konsert qilavermaydi. Chunki jonli konsert degani u jonlidir. Uni fonogramma bilan jonli katta farqi bor. U boshqa dunyo. Eshitish ham bitta o'zini mas'uliyatlari bor. Yulduz opani sizga hamkor sifatida talablari qanaqa? Juda kuchli. U mazani qochiradi. U jahli chiqqanda o'zi biladi nima bo'layotganini. Ba'zi paytda juda jahli chiqadi. Birinchi 2-3 kunlar juda kattaligi yetishmovchilik bo'ladi. Bosim bo'ladi. Bosim bo'ladi. Endi aytaman, hayajon bo'lmang. Tabiiyki to'yga kelganda, bitta konsert kelib ketganda his qiling o'zingizni. Olmay nagruskani o'zingizga. Shunday aytib chiqib ketavering. Endi ovozda birinchi kunlar qiyin, kun yetmay qoladi. Orada 2 kun bu konsert uchun 2-3 kun nima joy bo'lish kerak-da tayyorgarlikka. Bizga 2 kunda уже yetmayapti kunimiz. Hali repetitsiya qilishga. Qiyinchiliklar bo'lib turadi o'ziga yarasha. Va yana bitta narsa, 23 kun konsert, yana aytaman, tashqaridan qaraganda oson. Lekin repertuar masalasi har doim. Repertuarni biz endi qanday qilamiz? Repertuar yil davomida qilib boramiz. Oldin nima qilinadi? Oldin konsert kuni chiqaraylik, konsertni yangi bo'lsin. Odam yangini eshitib kelsa, qanday qilib 3 minutda subtitrini tushuna olasiz?
Shu 1 yil ichida aylanish kerakki, shu haligi musiqani ichiga kirishingiz kerak. Bu musiqani o'z hayotingiz qanaqa problemangiz bo'lishi kerak shu ashula bilan. Shu bilan borish kerakda. Uni uchun klip olish kerak, aylantirish. O kliplar davrlari tugadi. Tushunasizmi? Siz klip olasiz 100 ming dollarga, 50 ming dollarga yoki 10 ming dollarga klip olasiz. Lekin bitta ko'rasizda, men boshqacha tushundim deysiz. Tushunasiz? Har xil odam borda. Shuning uchun biz bilasiz, oxir paytlarda kliplar ham kam olamiz. Shu borini qo'yamiz. Shu o'ziga olsin klipni. O'zida ko'rish kerak. Masalan, ona ashulada klip olish kerak. Axir nima deb olamiz uni? Har xil ona bor-ku. Tushunyapsizmi? Hissiyoti bilan yetarli demoqchisiz. Ha, конечно, o'zingiz hissiyotingiz o'zingizga bo'lishi kerak-da. Tushunyapsiz? Kimdir misol uchun qabristonga boryapti, ashulani eshitib, kimdir mashinada o'zini hissiyotini aytyapti. Unga bitta klip olib bitta onani qo'yib qo'ysiz. Men bunda xohladim, bunda ko'rmovdim deydi. Har xil. Onasini ko'ra olmaydi. Ha, shuni aytyapti. U odamni ko'rish, shu aktrisani ko'rib qolish, yarasha odamni ko'rish mumkin. Imенно dekoratsiyada ham shunaqa masala-da. Chunki o'yinchilar kiyimlar har xil, ko'ring, har xil. Ammo u betga dekoratsiya osib, olmachalar osib, gullar osib qo'ysangiz, o'tirgan sahnada o'tirgan odam u dekoratsiyaga qaragani keladi. Tushunasizmi? Xayolni buzmash kerak. Qora fonda bo'lish kerak hamma narsa. Pishib ketdingiz. Qiyinchilikda ham pishdingiz, musofirchilikda ham pishdingiz, Allohga to'qchilikni ham ko'rdingiz, yo'qchilikni ham ko'rdingiz. Allohga shukr. Hayotingizni o'zgartirish kerak bo'lsa, qaysi nuqtalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Aslo bittasini o'zgartirmasdim. Ko'p o'ylayman shuni. Men shu darajagacha yetmas edim. Mana shu dushmanlarim, konsertda ham aytyapman, mana shu hasadgo'ylarim, shular meni mana shunaqa kovlab turgani uchun o'sdim. Bu kerak ekanda. Alloh demak bilib berdi. Bilmay bermadi Alloh. Yo tasadduf qilib qo'ymadi. Buni bilib oyog'imni tagiga tashadi. Shundan o'tsang yuqorisaniki, shundan o'tsang yuqorisaniki. Shu darajagacha olib keldi Allohim. Allohim ish qilib peshonamdan olmasin. Roziman taqdirimdan. Tavbalarimni qabul qilsa bas endi bu yog'iga. Roziman, hammasidan roziman. Yulduz Usmonova yaxshi onami, yaxshi buvimi, yaxshi san'atkormi? Yaxshi bu bo'lsa kerak. Endi yaxshi yomon san'atkor emas, ishlayapti. Eng qo'rqinchlisi bundan buyog'iga meni bitta xavotirligim, bu yog'iga san'atkor yo'q, maktab yo'q. Yo'q qolmadi. Yo'q. Endi umuman boshqanaqa bo'lsa kerak. Lekin men kecha bir aytgan ekanman, shuni ustida bir ishlashimiz kerak. Bilmadim endi qo'limdan nima yordam keladi. Juda katta ish olib borish kerak buni tevasida. Tizimni sal o'zgartirish kerak, rivojlanish tizimini. Ya'ni san'atkorlar San'atdagi tizimni. Da, mana shu zavist degan narsani tagidan olib tashlash kerak. Sen san'atkor bo'la olmaysan, bo'lasizmi? U o'sha maktab institutlardan qo'yib kelinadi-da. Sen bo'la olmaysan san'atkor. Sahnani o'zining paradokslari bor. Sahnani o'zining qonun qoidalari bor. Черный пиар, тоже пиар deb bir желтый pressalar chiqqanda moda bo'lib chiqib ketdi. Odamlar uyalmasdan qora narsalarni ham, uyatsiz narsalarni ham, yomon narsalarni ham bir-birini tuhmat qilib, so'kib, ashna qilib ham olib chiqib kelishdan uyalmay qoldi. Hozir ham qoldi ashnaqa san'atkorlarimiz. Ming afsus alhazar bunaqalardan o'zgartirish kerak. Bunaqa narsani yo'qotish kerak. San'atda olijanoblik qolish kerak baribir. Зависть может быть, но она не должна быть злой. Конечно, у нас у всех она есть, наверное. Lekin bunaqangi zloy, ashadiy bo'lmaslik kerak. Masalan, deylik, siz menga anaqa qilsangiz, raqobatchi bo'lsangiz, konkurent bo'lsangiz, siz meni o'ldirib, meni o'rnimga chiqa olmaysiz. Iloji yo'q uni. O'ldirgan taqdiringizda siz mendagi mavqeni bermaydi sizga Alloh. Va lekin ishlab, intilib Xudodan so'rab chiqishingiz mumkin. To'g'rimi? Unda ham o'zini o'rniga chiqadi. O'zini o'rniga chiqadi. Siznikiga emas. Va lekin qanday deb bo'lsa chiqadi. Aldangan muxlislar ko'p, aldanishni xohlab yurib, anaqa qilganlar pushmon bo'lib, men nega shunchalik anaqa qildim deganlar ham ko'p. Haligi nima deydi, aldanib qolgan muxlis ham ko'p, uyalib qolgan. San'atkor uyaltirib qo'yadi muxlisni. Haliginda aytyapsiz, qarzdormi? Qarzdor u yoqda tursin, sen обязанsan muxlisga. Senga qarsak chaladi, sening uchun kurashadi, sening uchun gap talashadi, sening uchun anaqa qiladi, sen yuzini yerga qaratyapsan. Sen qarzdorsan. Albatta qarzdormiz muxlisga. Mana shunaqa deb bilaman. Bugun afsuski behayolik ham targ'ib qilinyapti-da. Targ'ib qilinyapti. San'atda. Afsuski. Bu erkinlikka kirmaydi, odobsizlikka kiradi. Tushunyapsizmi? Все точки над и надо поставить deydi-yu. Mana shu nuqtalarni qo'yib olishimiz kerak-da.
O'sha behayolikni targ'ib qilayotganlarga, qo'shtirnoq ichidagi san'atkor xonandalarga nima degan bo'lardingiz? Xonanda sifatida emas, bir muxlis sifatida. Bular xonanda emaski. Qo'shtirnoq ichida deb Ha, aytyapman-ku. bular kelib qolgan zalotniy. Men ko'p aytaman-ku. Men bularni san'atkor ham deb bilmayman. Bularga aytadigan gapim ham yo'q. Qandoq kelgan bo'lsa shunday ketasan. San'atkor deb otarchidan nima farqing bor? Fohishadan nima farqing bor agar sen shunaqa narsalar qilsang? Qo'shtirnoqni ichidagi aytyapman. Nima farqing bor? Sen o'zingni san'atkorman dema, san'atni isrof qilma. O'shaning uchun ko'p qaraganda xor qaraydi. Yulduz Usmonova bir kun O'zbekiston Respublikasi madaniyat vaziri bo'lib qolganda ishni qayerdan boshlagan bo'lardi? Qaysi nuqtadan boshlagan bo'lardi? Yulduz Usmonova har kun vazir bo'lmasligini ta'kidlab o'tadi. Hech qachon. Hech qachon. Chunki san'atkor qolmaydi-ki, buni tubdan yangilash kerak. Islohotni qayerdan boshlagan bo'lardi? Maktabdan boshlaysiz, boshqa qayerdan boshlaysiz? Maktabdan, odobdan. Har yili konserti zo'r bo'ladi bu ayolni. Men bu ayolni bir narsasiga qoyil qolaman. Juda bir nima deydi? Talabchan. Keyin uning ustiga mana 20 kun konsert bo'lsa, hammasida jonli ijro. Yana raqqosalar bilan baravar raqsga tushadi. Charchamaydi. Unga Xudo yuqtirganda bunga. Endi zo'r deyish kerak. Tan olish kerak. Zo'r deyish kerak. Hattoki 3 soatga yaqin bo'ladi konsert. Hattoki tugagandan keyin men chiqib endi hammani tanishtirib, yana ozgina kuldirib, u tanishtiraman. Shundan keyin yana chiqib muxlislarga yana qo'shiq aytib beradi. Odamlar ketmaydi shu paytgacha. O'sha o'tirishadi. Yana bo'lsa-mi deyman. Davom etsa, ha deb baqirib, bironta bir odam chiqib ketmaydi. Yana chiqib, yana 4 ta qo'shiq aytib beradi. O'sha o'zidan hit qo'shiqlarini hammasini odamlar hamma turib o'ynaydi. Hamma xursand bo'lib chiqib ketadi. Lekin bir narsasiga qoyilman, keladigan muxlislar hammani bitta O'zbekiston emas, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston har kuni 20 kundan shunaqa. Chet eldan, Avstriyadan kelishdi. Qozog'iston, Tojikiston, Avstriyadan kelishdi, Amerikadan kelishdi, Xitoylardan kelishdi, Moskvadan kelishdi, Novosibirsk Rossiyan davlatlaridan, Kazandan kelishdi tatarlar, ruslar kelishdi va so'radim Atilatdan. So'rasa, мы его любим, Yulduz Usmonova. А вы же не понимаете, что зато мы душой чувствуем deb qo'yishadi. Ну, hamma muxlislari juda ko'p. Gap bo'lishi mumkin. Men aytaman, malades ayol. Charchamaydigan ayol. O'ylam juda chiroyli. Ona haqidagi qo'shiqlari odamni mazza qilyapti. Ona haqida yig'lab yuborishdi. Jahannam qo'shig'i juda chiroyli qo'shiq bo'lgan. Topilmaydi qo'shiqlarni aytdi, topilmaydi. Juda chiroyli qo'shiqlar. O'zi Yulduz xonimni hamma qo'shiqlari yaxshi, lekin oxirida finalda albatta sanamgina bo'lishi shart. Sababi odamlar shuni kutadi hammasi. Siz ham kutasiz. Hamma kutadi endi shuni, baribir muxlislar so'rashadi shuni, aytib bering deyishadi. Hattoki gullar ham chiqqan paytda bir 10 minut gul yig'adi, 10 minut. G'azillashayotib qolmagan bitta supurgan olib chiqma deyilsam kuladi odamlar g'azillash. Lekin juda chiroyli, ko'z temas. Umri uzoq bo'lsa nima deymiz endi? Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar sizlar. Yana 10 yildan keyin intervyu olsa, yana shu konsertda Xudo xizmat xohlasa, qilayotgan bo'lasiz. inshaalloh birgalikda bo'ling. Ilohim. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Omon bo'ling. Yoningizda Meron bor bugun. Meronning suhbatlari menga yoqadi, savollari yoqadi, hamkasbimmi. Nimaga Meronni yoningizga oldingiz? Savodi bor. Farosati bor. Diplomi bor. Filologiyani bitirdi. Tasavvufdan xabardor. Gaplashadigan, men nima uchun yonimda qoldi bilasizmi? Bunaqa biyron aqlli odam ko'p. Menga yoqqani joyini biladi, tasavvufdan biladi, Xudoni taniydi, Xudodan qo'rqishligi bor. Gapirsam tushunadi nima haqida gapirayotganimni. Bir xil paytda meni ham tasavvufdan gapirgim kelib qoladi. Birov tushunmasa siqilib qolaman. Topdim-da sherigim haligi tasavvufdan gaplashamiz. G'azallardan gaplashib qolamiz. G'azal o'qisam eshitadigan odam bor. Borda endi bizda g'alatilik bo'ladi-ku bizda. O'sha g'alatilik paytimizda bunday ham g'alatilik bor. Lekin yaxshi bo'lsa oshini oshaveradi. Aqabaqqa chopib, hamma joyda choplab qochsa hech qayerda ko'karmaydi. U ham o'ziga to'g'ri xulosa qilish kerak. Yaxshi bola yaxshi professional spetsialist degan emas. Xato qilmaslikka harakat qilish kerak. Bizni xatolardan topish kerak mana atrofdan. Aldanib qolmaslik kerak. Atrof bizni jamiyat borki, jamiyatimiz, bizni san'at jamiyati deymizmi? Bizni piyesa. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Tulki-ku. Voy bilasizmi, bitta san'atkor yonida yurgan, ertaga boshqa san'atkor yonida yuradi. Bir-biriga gap toshigani ham ko'p, o'zi ham ko'rib turibdi.
o'zi xuddi shunaqa o'zinikilarga o'xshaganlarni ustidan kulib yuradiganlari bor. bor. Bular aytyapman, bular tomosha qilaman. Men o'shancha hech kim bilan o'tirmayman, turmayman, gaplashmayman. Meronga ham aytaman. Yursang yur, ehtiyot bo'lib yur, atta-batta deyman. Gaplashsang gaplash, ehtiyot bo'lib gaplash. Meni oldimga ortiqcha gap so'z kelmasin deyman. Yulduz opamni emotsiyalarini boshqarish oson emas. Chunki dilidagi tilida har doim. Hamma u chunki to'g'ri odam har doim shunday bo'ladi. Ichidagi tashqariga aytadi. O'zida ushlab o'tirmaydi. Yoyadigan inson. U jahli chiqqan inson hech qachon yomonlik kutmaydi. Siz nazorat qilishga harakat qilganmisiz? Конечно, har narsa, har gapini bu narsa bo'ladigan mandaq gapirib qo'ydim, to'xtadi, qaytardim. Hammasini Telegramdan qaytaraman. Shunday atrofini to'g'ri ushlash kerak edi. Oldin ochiq bo'lgan, hamma har xil gap, san'at yo uni qil, yo buni qil deyman. Yo Instagramda o'tirib, Instagramingizni qiling dedim yoki san'atingizni qiling. Chunki Instagram biz boshqaramiz hammasini. Talab qo'ymayman deysiz, mana talab Yo, bilan talab qo'yarkansiz. u talab qilinadi. U естественно har narsani kechqurundan chiqib, balki bitta joyga chiqib ketganda chiqib ketyapman, ovqat yeymiz. Mana shunaqa hammasi bo'ladi u narsalar. Biz haligi o'z boshimchalik har bo'lib ketmaydi bu narsa. Hammasi joyiga qo'yamiz uni. Va yana bitta Yulduz opam hozir aytdilar intervyuda. Mansur aka kelgandan keyin men ayol sifatida o'zimni his qilishni boshladim. Sharoit yaratib berish kerak-da. Hamma boshqacha o'ylashardi. Endi o'zlari biladi qanday o'ylagan, menga qizig'i ham yo'q, kim qanday o'ylash. O'zi san'atni bilish kerak-da. Boshqa narsa biz Turkiyada ham yashaganmiz, u yerda ham yashaganmiz, hamma narsa bo'lganda u men pashti 2000 dan oshiq konsert qilganman-da, shu Yulduz konsertini qilganman 20 yil ichida. 2000 dan oshiq Rossiyalarda hamma joyda qilib kelganmiz-da bu narsani. Buni ishi shu. Boshqa ashula aytmasa turolmaydi. Hayoti shu. Shu aytib ketma chopmasa. Aytdim, "Voy, charchadim, unda qiladim." Men aytdim, "Xo'p, karantinda charchadilaring. Qanday bo'ldi hayotda? Balkon ashula aytib yurdilaring." To'g'risi-ham. Chunki san'atga shu berilgan. Oddiy misol Samarqandga ketyapsiz yo'lda. Kimdir dehqonchilik qilyapti, kimdir mol boqyapti, lekin siz u ishda emassiz-da, dehqon. Siz ham bir shunaqa bo'lib qolishingiz mumkin edi o'sha odamning o'rnida. Chunki Xudoga shukr, hamma rizqini o'ziga bergandi. Shunaqa, to'g'ri, shu bilan o'ziga kelib qoladi ba'zi. Men masalan Meyron nima gap deyman. Meyron internetdagi xabarlarda kerak bo'lgan gaplarni aytadi, kerak emasini aytmaydi. Dila bor, mana. Dila nima gap deyman. Hamma olam tinch, hamma tinchmi? Falastin. Menda masalan bizni piyesada jamiyatda nima bo'lyapti, menga interesno. Falastin nima bo'ldi, Izroil nima bo'ldi, ana Amerika nima bo'ldi, menda shu dard. Haligi men ozgina islomiy da'vogar anaqamiz. Shundan. Boshqa bunaqa o'tirib gapirib, aytdim 24 soatda uxlagani qoldi. Telefonda kaloriyalarini hisoblaydigan bor. Telefonlarida bir kunda qancha kaloriya yoqish kerak, sport bilan bog'liq programmalar bor. Qur'on programmalari bor. Kitoblari bor, masalan, audio kitoblar bo'lishi mumkin yoki shu tasavvufga loyiq Rumiyni topasiz, Tabriziyni topasiz yoki eng sevgan masalan Boborahim Mashrabni topasiz va ana kitobni Boborahim Mashrab bilan juda ruhiyatimiz yaqina o'xshaydi. Devonaligiga o'xshaydi. Hal turib o'zini o'zi hal chaqib qolishlari как мы похожи, оказывается, deyman. Вот я очень чувствую. Qalblar kashfiyot kitobi haqida. Qalblar, mukoshafatul qilibdi. Imom Navoiy, undan keyin Ibnul Arabiyni bizda hech kim o'qimaydi. Ibnul Arabiyni ham o'qish kerak, juda qattiq yozganlar Ibnul Arabiy. Lekin man qilingan arab kitoblari chunki dinda man qilingan noto'g'ri chiqib ketib qolmasin uchun. Talqin noto'g'ri bo'lmasin. Talqin noto'g'ri bo'lib qolmasligi uchun qalb yozilgan joylar bor. Bilmadim, вот мне это интересно. Men sizga aytay, men odamdan qochaman. Mana bugun o'tirib qo'shni dadamizni so'radim. Dadamiz tinchmilar, bora olmayapman dedim. Mevacha va olib xabar olib qo'yinglar dedim. Men aytinglar, men konsertimdan qutulib xabar olib qo'yaman dedim. Masalan, dadamiz duo qilib Qur'on o'qiganda baqqa ishlar, men o'qisam baqqa ishlar bir-birimizga devordan Yulduz deb qo'yadilar. Ha, sen o'qiyapsanmi dedi. Ha, maladeysan deb qo'yadilar. Shunaqa qilib yuramizda. Bilmayman, men maza qilaman. Baribir kim bilandir suhbatlashasiz-ku. Eng ko'p suhbatlashadigan odamingiz. Mana bilan gaplashaman ko'proq. Opam bilan gaplashaman, mana bilan gaplashaman. Hatto qizim bilan oyda yilda bir ko'rishaman o'shanasi. U ham o'zi bilan o'zi oladi. To'y, bola, chaqa. Nilufar bilan bir 15 yil, 16 yil oldin suhbat qilganman. Unda Taronada yurardi. Bilan gaplashganimda
Yulduz opaga o'xshamas ekan fikrlashlari deganmanda. Endi qo'shiq haqida gap. Unda yosh edim Nilufar, men ham yosh edim, Darakchida ishlab yurgan paytlarimiz. Yosh edim. Lekin yaqindan beri Nilufar Yulduz Usmonovaga o'xshab boryapti o'sha. San'ati Qo'sh- ham, Uyasida ko'rganini qiladi. san'ati ham, fe'li ham, ijrosi ham, hammasi sizga o'xshab. Uy tutimi ham hatto. Menga bir piyola choy damlamagan o'zini paytida. Uy tutimi ham o'xshayapti. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Mana navaralar babushka yaxshi bo'lsa, navaralarim yaxshi bo'ladi deydi-yu. Navaralarim kelsa nimani ko'radi? Yo Qur'on o'qib o'tirganimni ko'radi, yo namoz o'qib o'tirganimni ko'radi, yo men ilohiyatdan gapirib o'tirganimni ko'radi. Masalan deylik. O'sha bolalar nima qiladi ertaga? Men o'lsam, mana o'sha namoz o'qiganimni sog'inadi. Yig'laydi. Ashib oxiri o'tirib yana turmi? Barib o'tirib namoz o'qiydi. Shu ekan deydi. Agar sen o'tirib olib g'iybat qilib o'tirganingni ko'rsa, ashu odamlarni birinchidan yomon ko'radi. Yomon ko'rgan odamingni ham yomonlama bolalarni oldida. Bolalarda qoladi, umr botmaydi. Odamlar odamni o'zgartiradi, bab. Men sizga bitta aytaman. Kitobda yaqinda Imom G'azzoliyni o'qidim. Atrofingdagi odamga o'xshaysan, gapirsang iloji yo'q, o'shani anaqasini olar ekansan. Nima deydi? Поведенияsi deymiz mana. Nima deydi? Поведение, hatto qiliqlari, fikrlashi, odatlari, qiliqlari atrofingdagi odamga tuzroq odamga do'st qilish kerak ekan o'sha. Qozonga yaqin yursang qorasi yo'qadi-da. Xuddi Balosiga shunaqa. yo'qadi. Topilmaydi, topilmaydi, topilmaydi bu davrada menga hamda topilmaydi. Ana bu konsertda topilmaydi. Ayol bor hozir, ayolni qo'shtirtirdim. Mana jahannamdan kelgan ayolni qo'shing dedi. Odamlar ruhiy tushyapti-da, uni ko'tarish kerak dedi. Chunki ayollarga tegiladigan gaplar ko'p bo'lyapti-da. Hikmat mana buni qo'shaylik va shu chiroyli shunda qo'shdik shuni ham. Hozir jahannamdan keyin shoshilib ketadi. Repertuari hammasini o'zingiz nazorat Da, burada qaradi. Chunki qaraymizda uni qanaqa ketyapti, nima bo'lyapti, ahvol qanaqa shuni ko'rib o'tirish kerak-da, baribir. har kuni bir xil repertuar, bir xil Yo'q, har konsert. kun. Yo'q, hozir aytaman. Aslida har kungi repertuar bir xil. Raqqosalar, boshlovchilar, ijodiy guruhlar bir xil, maqsad bir xil, lekin har kuni har xil o'tadi. Eng mana shu kungacha bo'lgan eng avjidagi kun qaysi kun bo'ldi? Ikkita shanba, bozor kunlari. Shanba, bozor kunlar konsert nimaga yaxshi o'tadi? Hamma joyda-da. Chunki odam bo'sh bo'ladi, konsertga tushadi. Dushanbadan payshanbagacha bu nagruska deyiladi. Odam ishdan chiqib konsertga borib kechikib keladi. Shuning uchun 7:30largacha boshlanadi konsert. Shu shanba bozorlar yaxshi ko'raman konsertini ham. O'z vaqtida boshlanadi. O'z vaqtida, o'zi aslida o'z vaqtida boshlash kerak. 7 yozilgan, 7 da boshlash kerak. Misol uchun Amerikada ham, dunyoning hamma joyida 7 dan 1 minut o'tsa kirgizmaydi konsertga. Bizda 7:30-8 ga yetib keladi. Mal to'g'ri probka planni qilish kerak bo'ladi. Kelasa ba'zi paytda shunaqa paytlar bo'ladi, chiqib olib 3 tak chaladimi? Просто madaniy xordiq joyida, aniqda odamlarga yoqmaydi. Yulduz opa aytayapti, 3 tak chalma, fikrimni buzyapsan deyapti-da. Buni ham olyapti, internet qo'yapti, Yulduz Usmonova muxlisini so'kdi deyapti. Ha shunda. O'shanda parda tushgan oyog'i mana odamning oyog'i singan shu. Turib shuni ham chaqiryapti, baqir chiqir qilyapti. Mana muxlislar haydab yubordi. Muxlis Yulduz opa, muxlis haydamiz, biz muxlis yig'amiz bittalar. Yulduz opa ba'zi paytda ko'rmay qolsa, men bilan tushib oling rasmga dedim. Chunki bitta muxlis xafa qilsangiz, sizni, men xafa qilsam, orasida ko'chada 3 ta kamerachingizga aytasiz. Ay Yulduz, mensiman deysiz. U 3 tasini nechtaga olib boradi, 100 taga olib boradi. O kun bittasi Turkmanistondan kelib yig'layapti bolachasi. Yulduzni ko'ray dedi. Oldimda video qilib ko'rsattirdim. Musa bola xursand bo'ldi. Bolacha, katta bo'lganda nima bo'ladi? Yulduz Usmonova bilan gaplashganman deydi. Shunday qiyinchiliklar bo'lib turadi, ba'zi o'z ba'zi. Mana bolalar ham chiqib turadi. Prodyuser va rejissyor sifatida Mansur akamni boshqa san'atkorlarga ishlashi uchun qanchalik imkoniyati bor? O'zimga o'zim savol berdim. Ijodiy imkoniyatingiz yetadi, tajribangiz yetadi, lekin Usmonovadan ortasizmi? Yo'q, bitta Nulufarga yordam beraman. Nulufar endi Nulufarga ham yordam berganda qanday? Uzoqdan yordam beraman. Nimaga? Ikkita san'atkor-da. Tushunasizmi? Oraga narsalar tushib qolmasin deyapman. Tushunasiz? Uzoqroq turib yordam beraman. Ichga kirib ketsam bo'ladi. Yo'q, bari san'atkorda bo'ladi-da. Bunga sal yaxshi qo'yibsiz degan maqsad bo'lmasin deb uzoqroq ishlayman. Ona bola bo'lsa ham. Ha, естественно, ona bola bo'lishi mumkin, lekin san'at boshqa dunyoda. Chunki san'at-ku. Yulduz bilan kechayotgan hayotingiz zavqli, mashaqqatli, energiya, dardli va yana siz qanaqa davom ettirasiz? Men qanaqa davom ettirishga harakat qilaman. Yaxshi taraflarga olib boraman. Ertalab turg'izaman, ovqat yedirmansa ovqat yemaydi. Turadi, turg'izib sportga olib ketadi. Sportda 3 soat mazamizni qochiradi. Bizdan ko'p. Keyin uyga kelib yana kechqurun 10 kilometr, 5 kilometr o'ziga yarasha nimasi bor endi haligi.
yugurishlari bor. Shiddatli. Dardli. Shu dardi jonga tegib ketuvchlari bor. Komediya ko'p bizda. Komediya janr deydi-ku, hamma ichida bordi. Melodrama deng. Melodrama. Melodrama. Bu melodrama qolsin. Siz bilan Yulduz opam hayot haqida film olinsa, masalan, Mansur Agaliyev va Yulduz Usmonovaning muhabbati degan film olinsa, filmning eng avj nuqtasi qayer bo'ladi? Bu tog'da tanishgan. Har holda družba bo'lmasa kerak. Yo'q, tog'da tanishganimiz bo'ladi. Eng Avjidan boshlanarkan film. tanish ashadda boshlanganda. O'zi kinoga chaqirishgan, kinodan klipga chaqirishgan, shu bilan qayerdandir o'zi shu konsertga kelganman mana shu 2006 shu konsertda 14-qatorda men bozordan bilet olganman. Oho. Ya'ni o'tiribman, shunda turibman, bitta odam kelyapti, turing joyimdan deyapti-da. Men kuni mana shu. Keyin Yulduz menga qarab baqiryapti. Bada baqiryapti. Vaqtda kelmaysan. Olay konsertingda chiqib ketganman shu kecha. Hali qo'limga ushlasan deb ketganman. Hali bunaqa tema bo'lmagan. Keyin oradan 1 yildan keyin o'zim shu ahvolga tushdim. Birovni bilet tarqatib bilet qilib sotardik. Xuddi shu ahvolga bitta odam tushib turibdi-da. Aytaman bir paytlar mana xuddi shunaqa bo'lganman deyman. Mana shu yerda bo'lgan konsertda. Xafa bo'lib chiqib ketganman. Qachon sezdingiz shu ayolni sizga kerakligini? Qachon sezgandim uni? Kim biladi? Taqdirda. Endi o'zi aytayapti, hojilarda, umralarda tilagandim, ko'rgandim. Lekin shu xo'ja hojda tilagan, shu 1 yildan keyin men borganman. Odamlar hayron qolgan. Bu qayerdan keldi deb. Tog'da bo'lamanmi, otda yuramanmi, yuguramanmi, qayerdan bilib. Bas ko'z bosgan. Endi bu yoqdan hamma joy rasvo chiqib ketganda o'zimizga. Lekin o'sha toqqa chiqqaningizdan minnatdorsiz. Boshdan boshlangan, juda qiyinchiliklar bo'lgan, o'zi oilaviy qiyinchiliklari ham ko'p bo'lgan. Endi men tepadan havodan tushib kelib, haligi nima deydi, havodan tushib qolib turib, haligi oilaviy o'zini ichidagi nizamni hammasi bilan olishib, ko'rsatib, bizga men aslida qutqargan joy Turkiya bo'lganda. Shunda suvdan olib chiqib ketganmiz shu bilan. Hamma narsa sallarga hozir chizig'i surganmiz. Va to'g'ri qaror qilgansiz. Конечно, bu Xudoning o'zi beradi. Uzoq yillar, juda uzoq yillar baxtli yashang. Sog' bo'lsin. Yulduz opam yonlarida doim qalqon bo'lib turing. Hech kimga bermayman dedilar. Yo'q, berolmaydi. Mayli. Sog' bo'ling, Mansur aka. Hurmat qilaman. Siz juda hurmat qilaman. 10 yil bo'ldi. Rahmat, sog' bo'ling.